Mashinamiz Spark. 22-yil. Hop. Optima Plus. Hop. 80 ming yurgan, краска si toza, gazlari bor, start stop, diska balon, gaz, hamma yo'g'i bor. Обогрев сиденья lar. Обогрев сиденья, hammasi bor, aka. Hop. Dokumentimiz qanaqa chiqadi? Dokument, aka, nima xohlasa shuni qilib beramiz, aka. 6 oydan 1 yilgacha 50 foizi bo'lsa, muddatli to'lovga ham qilib beraveramiz. Sumkalar bo'lgan ekan, akalar. Keyingi mashinamiz. Qaranglar. Eng oxirgi поколение gaz bo'lgan ekan, a? Oq Spark. 22 ga 23, mexanika, чехол полик, gazlari bor. 4 ta 15 ta yumshoq diska baloni bor, краска si toza. Narxi 8500, kami bor. 8500, kami bor. 50 foizi bo'lsa, 50 foiz puli bo'lsa, muddatli to'lovga 6 oydan 1 yilgacha beraveramiz. 6 oydan 1 yilgacha. Keyingi mashinamiz, Ha? keyingi mashinamiz 18 avtomat. 218 ming yurgan, gazi bor, 4 yumshoq baloni bor. Sparkka qiziqadigan insonlar. Ikkita detalida краска si bor bu mashinamizni. Narxi 7200 dollar, o'tib beramiz. Buni nima? Nima hujjat desa qilib beraveramiz bunisini ham. Sparkimiz. Keyingisi 2017, avtomat коробка. Buni ham ikkita detalda краска si bor. Narxini 7300 dan o'tib beramiz. Gazlari bor. Gazlar. Bular ham 6 oydan 1 yilgacha 50 foiz puli bo'lsa, Andijon viloyatiga muddatli to'lov qilib bera olamiz. Faralari положен bo'lgan. Bolalar, qaranglar opalarga. Mana Sparkimizchi, aka? Hop, 2012-yil, mexanika. 2012, mexanika. Va 30% краска si bor, Toshkent motor, 3 полоса, ABS, konditsioner, hamma yo'q ishlaydi. Benzin bu mashinamiz. Narxi 5,5 ming. Dokument notariusga pul so'raladi hamma. Ana endi eng yaxshi ko'rgan rangim qip qizil Spark. 2019, 120 ming yurgan, gazi bor, 4 ta yumshoq diska balon, banan stoplari bor. Narxi 7000 dollardan o'tib beramiz uni, aka. 7000 dollardan o'tib beradi. Aha. Mana ishlari как положено. Mashina Краска lari toza, aka. Краска lar toza. Bu ham 2015, avtomat коробка, benzin, краска si toza. Narxi 6500 dollardan o'tib beramiz. 4 yumshoq baloni bor. Avtomat ekan, ha? Ha, yevro avtomat bu. Yevro avtomat. Mashinamiz pokiza, краска lari toza. Ustalarga ko'rsatib, yoqsa pul sanaveradi, yoqmasa olib qolishi yo'q. Keyingi mashinamiz. Keyingi mashinamiz 2022-yil, 56 ming, 55 ming yurgan, avtomat коробка Spark. Avtomat коробка Spark. Обогрев сиденья lari bor. Narxi 9000 dollardan o'tib beramiz. 4 yumshoq baloni bor. 55 ming yurgan. Benzin. Benzinmi bu? Aha. Bo'ldi, aka, xo'p. Keyingi mashinamiz Gentra 22 23, 50 ming yurgan, 4 поколение, gazi bor, подогрев сиденья lari bor, faqat lyuki yo'q. Ha, faqat lyuk yo'q, ha? 11 900 dan o'tib beramiz. 11 900 dollardan o'tib berasiz. Buni ham shu 6 oydan 1 yilgacha nasiya savdo qilib bera olamiz. Xo'p. Bu metanmi, propan? Metan. Metan. Краска lari toza. Краска si toza, aka. Mashina идеальный holatda ekan, akalar, bor. Бирка si 23. Keyingi mashinamiz Moza avtomashinamiz bor. Monza avtomashinamiz. 23-yil, 1,5 li motorda, 45 ming yurgan, краска si toza. 6 oydan 1 yilgacha 50 foiz to'lov bo'lsa, muddatli nima qilib beramiz. To'lov qilib berasiz. Краска lar toza. Telefon raqamimiz 88 507 0004. 0004. Qadrli obunachilar, ushbu videoni ko'rib, yurakchani qizartirib qo'ying. Keyingi mashinalarimiz sizniki bo'lishi mumkin. Aka.